أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugungi sana 2023-yil fevral oyini 7-seshanba kuni. Aziz birodarlar, mana bu murojaatimizdan maqsad mana kuni kecha bo'lib o'tgan Turkiyadagi, Suriyadagi, Liviyadagi zilzila holatlarini mana bir qator eslatib qo'ymoqchi edik. Alloh subhanahu va taolo o'zi gunohlarimizni kechirsin. O'zi mana shunga o'xshagan zilzila bo'lgan holatlar bu narsalarda asosiy bo'lishligini sababi birinchi navbatda albatta Alloh taoloni irodasi, Alloh taoloni xohishiga bog'liq bo'lgan narsalardan. Ikkinchi navbatda bizi gunohlarimiz ko'payganligi uchun ham mana bu narsalar bo'ladi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taologa inson tavba qilishi kerak. Doim inson o'lim soatiga tayyor bo'lishi kerak. Doim. Mana bu narsa hazillakam gap emas. Ya'ni o'lim soatiga tayyor bo'lish kerak deydigan gapimiz. Chunki ba'zi bir odamlar o'lim degan gapni eshitishlik bilan qo'y bunaqa gapni gapirma. O'zi yorug' dunyoda ozmoz yashab olaylik deydigan gaplarni eshitib qolamizda. Endi to'g'ri, mana bu dunyoda Alloh taolo umr berganchalik inson yashaydi. Bilib bo'lmaydi, mana kuni kecha bo'lib o'tgan Turkiyadagi yoki Suriyadagi mana holatlarga o'xshab turib, bir zilzila oqibatida yoki ko'chada bir mashina urib kerak bo'lsa yoki boshqa bir biron bir ya'ni yomon bir holatlar bilan inson vafot etib qolishligi mumkin. Ya'ni qanday holatda bo'lsa ham inson albatta mana bu dunyodan ketadi. Ya'ni bizi hozir eslatmoqchi bo'lgan narsamiz, birinchi navbatda har bir insonni boshida o'lim soati bor ekanligini bilib qo'yishimiz kerak. Zero o'lim soati bor, mana bu o'lim har bir kishini boshiga keladi. Shuning uchun ham har bir inson o'zi tayyor bo'lib turishi kerak o'limga. Jumladan albatta bu narsa birinchi navbatda o'zimizga nasihat, qolgan birodarlarimizga nasihat. Zero mana shu yer qimillash holatlari bu qiyomatni qiyomatda bo'ladigan narsalardan bitta bo'ligi xolos. Zero o'zi mana hammamiz yodlagan surada ham keladi-ku, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Yer qattiq qimillasa deb turgan. Ya'ni qiyomatda yer nihoyatda qattiq qimillashi aytilgan. Yoki bo'lmasa Haj surasida, "Ya yuhannasu taqu robbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim" deb turib, ya'ni zalzala soati deb, ya'ni qiyomatda shu yer qimillash haqida gapirilgan. Bu nihoyatda katta narsa ekanligi aytib o'tilgan. Demak, yerda qimillash holatlari mana bu narsalar albatta bu bo'ladigan narsalardan. Endi mana bu yerda qimillashi bu qiyomatda bo'lishini aytayapmiz. Bu yerda biz hozir eslatmoqchi bo'lgan narsa mana bu dunyoda kuni kecha bo'lib o'tgan narsalar, mana bu narsalar ana shu bizga oxiratda eslatish kerak. Qiyomatdagi yerda qimillashni oldida o'zasida bu narsa hech narsa emas. Va yana eslatmoqchi bo'lgan narsalarimizdan mana dunyoga insonlar qancha harakat qiladi, butun umr bo'yi to'plagan narsasi mana shunaqa yer bitta qimillashi bilan hamma yo'q, yo'q bo'lib chilparchin bo'lib ketadi. Mana qancha mana videolarda ko'rgan bo'lsanglar kerak, ana shuncha mashinalar yoki bo'lmasa uylar, qancha odam umrini sarflaydi shu narsalarda ishlab, pul topib, shu narsaga umrini, jonini, sog'ligini sarflab turib shu narsani qo'lga kiritaman deb hayoti shu narsa bilan o'tib ketadi. Endi o'zim uchun ibodat uchun yashaydiganda mana birdan yo'q bo'lib qoladi mana bu narsalar. Lekin men afsuslar bo'lsinki, hozir kunda qalblarimiz ancha dunyo narsalar bilan qorayib ketgan. Dunyo shahvatlariga to'lib ketgan. Biz ko'p o'lim haqida, iymonimizni ziyoda qiladigan narsalar haqida eshitishimiz kerak bo'ladi. Endi mana shunga o'xshagan holatlarni mana ko'rib, bilib turibmiz. Endi yana jumladan bizi aytadigan narsalarimizdan musulmon, mu'min bo'lgan birodarlarimizga albatta pand nasihat qilib, eslatmalar berishimiz kerak va hamda yordamlar berishimiz kerak bo'ladi. Hozirgi kunda insonni qalbini bir tirnaydigan narsalardan yana bittasi shuki, ko'pincha mana davlatlar o'zlarining ichida bir-biriga yordam berish holatlarini ko'ryapmiz. Mana davlatlar mana Turkiyada shu yer zilzilasi bo'lgandan keyin atrofdagi davlatlar mana Turkiyaga qancha yordam berayotgan holatlari bu narsalar yaqqol ko'rinib turibdi. Lekin nihoyatda miskin bo'lgan va musulmonlar yashaydigan, haqiqiy musulmonlar yashaydigan, mujohidlar yashaydigan bir davlatda ularga yordam beradigan odamlar nihoyatda kam. To'g'ri, bitta ikkita odamlar chiqayotgandir davlat o'laroq, lekin yordam beradiganlar kam. Shuning uchun ham birodarlarga yordam berishlikda ham albatta bu narsalarga ham chaqirib qolamiz. Birodarlarimizga yordam beraylik. Xususan Suriyadagi birodarlarimizga yordam berishimiz kerak bo'ladi. Qolgan masalan Turkiyadagi odamlarga ko'p yordamlar kelyapti, lekin asosiy ana shu mu'minlar bir tanu bir jon bo'lib turib, xuddi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgani kabi, mu'min bir tanu bir jon, agar biron bir a'zosi shikoyat qilsa, qolgan
azolar ham bedor bo'ladi. Ya'ni kasal bo'lsa biron bir azo, qolgan azolar ham bedor bo'ladi, uyqu bermaydi deb turib aytilgan. Shuning uchun ham, ya'ni bizga kerak bo'lgan narsalardan inson albatta nima qilish kerak? Birodarlarga yordam berish kerak. Endi mana bu ko'rib turgan, mana shunga o'xshagan narsalarimiz bu Alloh taoloning bir oyatlari, alomatlari. Shunga o'xshagan narsani mana yaqinda ham bo'lib o'tgan narsalardan quyosh tutilishi, misol uchun, yoki qattiq shamollar bo'lishi, yoki bir qor yog'i butun yer yuzi hamma joy oppoq bo'lib qolishi, bu narsalar hammasi Alloh taoloning qudrati o'zasida. Hammasi Alloh taoloning qudrati deb turib aytiladi. Alloh taolo o'zi hikmatli bo'lgan zot, Alloh taolo o'zi alim bo'lgan zot, xohlagan ishini Alloh taolo qiladi. Fa'alul lima yurid, xohlaganini qiladi Alloh taolo. Qilayotgan ishi haqida so'ralmaydi. Alloh taoloning qilayotgan ish haqida so'ralmaydi, balki bandalar hisob kitob qilinadi, bandalardan so'ralinadi. Nima qilyapsan, nima qo'yyapsan? Bu molingni qatdan topding, qatga sarflading deb turib so'raladi. Bandani oyog'i joydan siljimasdan turib, ertaga qiyomat kunida shu to'rtta narsa haqida so'raladi. Molingni qatdan topding va hamda umringni nimada chiritding deb turib so'raladi. Qanday amal qilganligi haqida so'raladi insondan. Shuning uchun ham biz molimizni topyapmiz, uni qayerga sarflashni ham bilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni to'g'ri kelgan odamlarga emas, balki mana shunday haqiqiy bechora zaif bo'lgan va hamda uylari yo'q bo'lib ketgan, xossatan Suriyadagi birodarlarga yordam berishlikni ham men bir qator bir chaqirib qo'ygan bo'lardim atrofdagi birodarlarni. Ya'ni oz munchadan bo'lsa ham, ya'ni ozgina sariq chaqa bo'lsa ham tashab turib yordam berish kerak, albatta ko'mak berish kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zi bizga mana shuni oqibatida yordam beradi. In tansurulloh yansurkum. Agar Allohga yordam beradigan bo'lsalaring, Alloh sizlarga yordam beradi. O'zi aslida biz musulmon birodarlarga yordam bermay qo'ydik. Shuning uchun ham mana shu yerdagi o'zi Suriyadagi insonlar, bizi akukalarimiz, opa singillarimiz, bular haqiqiy musulmonlar. Shularga masalan yordam bermay qo'yganmiz biz. Alloh taolo o'zi ofiyat bersin. Bu narsalarda hali har bittasiga biz qiyomatda javob beramiz. Mana shu hali javobni kutaslar. Alloh taolo o'zi ofiyat bersin. Alloh taolo gunohlarimizni kechirsin. Vallohu alam. Mana bu qisqacha bir eslatmalar. Endi ba'zi bir savollar ham kelyapti. Biron bir mana yer qimillaganda aytiladigan duolar bormi deb turib, yer qimillaganda aytiladigan duolar yo'q. Lekin asosiy inson Alloh taoloni ko'p zikr qilish kerak. Mana shu yer qimillash, shunga o'xshagan holatlarda insonda asosiy vojibotlardan bittasi nima deb turib aytiladi? Musulmonlarga vojib Alloh taologa tavba qilish kerak, dinida to'g'ri turish kerak. Alloh taolo qaytargan shirk ma'siyatlardan ehtiyot bo'lishlik kerak. Shirk ma'siyatlardan ehtiyot bo'lish kerak. Hatto dunyoda ham, oxiratda ham insonga ham ofiyat, ham najot bo'lishi uchun. Butun yomonliklardan insonga najot bo'ladi inshaalloh. Alloh taolo har qanday balo qazolardan saqlaydi, dunyoda ham oxiratda ham. Bu dunyodagi mayli ish narsa emas. Inshaalloh mana shunaqa vayronani ostida qolgan odamlar haqiqiy agar iymon bilan ketgan bo'lsa inshaalloh shahid bo'ladi, gunohlariga kafforat bo'ladi. Inshaalloh mana shunday bir xabarlar, hadislar kelgan. Alloh taolo o'zi hammamizga bir sabr bersin. Mana shunday narsalarni ko'rib ibrat oladigan insonlardan qilsin. Vallohu alam. Mana shu narsaga inshaalloh cheklanamiz. Subhanakallohumma va bihamdik. La ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.